Bunisini bilaman-ku deb reels o'tkazib yuborishga shoshilmang. Bu retsept asosida siz aniq tayyorlab ko'rmagansiz. Chunki hali sizga hech kim bu darajada воздушный chiqadigan, teglari olmasdan, ichlari bilan pishib chiqadigan retseptni sizga hali berishmagan. Tuxum bilan shakari shunaqa oppoq bo'lib ko'pirib ketguncha mikser qilib, unga iloji boricha qaymoq, agar bo'lmasa qatiq solib, ketidan o'simlik yog'ini solib, bitta aralashtirib yuboramiz va un, разрыхлитель, vanilinni ham oz-ozdan solib, shunaqa quyuqqina massa hosil qilamiz va ustidan issiqqina suvlarni solib, massamiz silliq bo'lib aralashib ketguncha aralashtirib yuboramiz. Qolgani o'zingizni xohishingizga ko'ra. Xohlasangiz, massani mandaka ikkiga bo'lib, bittasiga kakao qo'shib yuborsangiz ham bo'ladi. Endi keksingiz teglari yopishib qolmasdan chiroyli bo'lib ko'chishi uchun birinchi sariyog' surtib olamiz, keyin unlidan sepib, qolip tagida ortiqcha unlardan qoldirmaymiz va massani ichiga qo'yib, ustidan xohishga ko'ra shokoladlardan sepib, oldindan qizdirilgan duxovkada 30-35 daqiqa davomida pishirib olamiz. Va qarabsizki, judayam mazali 100 ta kremli пирожный ingizdan zo'r chiqadigan чудо пирог ham pishib chiqdi. Retseptni albatta saqlab qo'ying, yo'qotib qo'yasiz.